bazı bir toifalar, bazı bir adamlar nonni ehtirom qilishlikni, ikrom qilishlikni, nonni o'pishlikni bid'at, xurofat, kerak bo'lsa shirk deb gapirishyapti ekan. Shunaqa gapirishar ekan. Insondan hurmatli narsa yo'q. Nonni hurmati bid'at, uni taqbili o'pish esa shirk deyishar ekan. Biz esa hammamiz ham yoshligimizdan nonni e'zoz qilingan uylarda katta bo'lganmiz. Onalarimiz Alloh makonlarini jannat qilsin, hayotlarini boshimizga davlat qilsin. Qanday azob bilan non tayyorlab berishgan bizga. Biz nonni yeb qotib qopti deb shikoyat qilardik. Lekin o'sha nonni tayyorlaguncha ayollarda qiladigan ishini tasavvur qiling. Bu yerdan xamir mushlaydi, tandir yoqadi, tandirda qizdiradi, uni tayyorlaydi, unga rafida kiyib qo'liga ichiga yopadi. Issiq tandirga kirib chiqaveradi. Uni nonni oladi xullas. Nonni tayyorlash uchun qancha mehnat ketgan. Nonsiz uy, nonsiz dasturxon shu qadar tasavvur qilinmaydiki, dasturxonga non qo'yilmasa hammaga g'alat tuyuladi. Albatta non turish kerak deydi. Nonni sindirishni muhim deb bilamiz masalan. Non bizi hayotimizni ko'p qismini egallagan. Endi ba'zi bir non qolganini aytmayliklar chiqib nonni ikromi bid'at, nonni o'pish shirk deb ko'tarib turgan shu gaplarni. Keling bugun sizlar bilan ana shu haqida dalillardan bir tanishib chiqsak va dalil sifatida foydalanadigan bugungi kitobimiz Hakim Tirmiziy Quddisa sirruhining Navodirul Usul fi ma'rifati ashabir rasul. Payg'ambar alayhisalomning sahobalarini tanishda eng nodir asarlar degan kitob Hakim Tirmiziyniki. Ana shu kishining asarlaridan bugun foydalanib non haqida sizga asl manbalarni, dalillarini keltiraman. Yoshlarimizga o'rgataylik. Yoshlar buni quloqimizga quyib qo'yaylik. Nonni o'pish shirk emasligi, nonni ikrom qilish, e'zozlash bid'at emasligi, balki u xayrlik, mahbub amal ekanligi haqida xulosani o'zimiz keyin qilib olaylik. Abu Abdulloh Hakim Tirmiziy aytadilar: "Non jasadning g'izosidir. G'izo esa ruhning suyanchidir." Va tahqiq Alloh taolo nonni rizqlarning eng sharaflisi qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan non haqida hadislar vorid bo'lgan. Non haqida umumiy qoida bitta gap bor. Non qurib qotib qoladi, lekin oyoq osti qilinmaydi degan. Uni hurmat qilish degani uni bosilmasligi degani, oyoq ostiga tashlanmasligi degani. Qachon uni otib yuborilsa nonni yoki yoqmagan narsani tashlagandek itqitib yuborsa kufron ne'mat hisoblanadi va unga jafo qilingan bo'ladi. Rizqning serofligida din uchun buyuk quvvat bor. Agar unga jafo qilinsa buyuk ne'matdan nafrat qilingan bo'ladi. Qachon undan nafrat qilinsa qaytmay qo'yadi o'sha ne'mat. Chunki u ularga jafo tamg'asini bosadi. Navodirul Usulning 197-chi asl raqamdagi hadisida bobda shunday nomlayaptilar. Nonning sharafi va ruhning suyanchi haqida. An Aisha radhiyallohu anha qolat. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurimga kirib tashlangan non burdasini ko'rdilar dedi. O'zi aslida kisrotan mulqatan degan ushoq degani. Yerda ushoq sochilib yotadi. O'shani ko'rdilar deyapti. Non ushog'ini ko'rdilar-da borib uni olib artdilar va dedilarki: "Ey Oyisha, Alloh taoloning ne'matlariga go'zal munosabatda bo'l. Zotan ular xonadan ahldan ketib qolsalar, ularga qaytishlari qiyin bo'ladi" dedilar. Bu hadisni Imom Bayhaqiy rivoyat qilganlar. Xatib Bag'dodiy boshqa sanad bilan keltirganlar. Boshqa rivoyatda o'sha ushoq burda nonni olib artdilar va akala deyiladi. Payg'ambar alayhisalom yedilar degan. Mana nima uchun nonning ushog'i ham uvol deb xalqimiz ifoda qiladi. Nonning o'zi ham uvol, uning ushog'i ham uvol. Nonni ikromida birodarlar Alloh taoloni ikrom qilish yotadi. Chunki non Allohning ne'mati.